Ассалому алейкум, туугандар, ден соолуктар жакшыбы? Россияда жүргөн мигранттар. Мына клиенттерим sekin кичине маякташайынчы. Жакшы барып келдиңерби? Кандай барып келдиңер? Ишенсе болобу экен? Вообще zo'r. Кыйланган жоксуңарбы? Услугалар вот такие. Тамактар кандай экен? Tomoqlar вообще gap yo'q ekanda. А, Yeb ketyapti. Мына Olmayapti. Olyapti, nima olmayapti? Границага borib kelsa bo'lar ekan, bo'lmaydi ekanmi? Bugun necha число? Bugun 12. 12 oktyabr 2025 yil. Qayerdan keldinglar? Jizzaxdan. O'zbekiston. Yo'q. Moskvami, Pitermi? Moskvadan. Moskvadan. Siz Piterdan keldingiz, a? Peterdan. Ha, Piterdan kelishdi. Tomog'inglar tatlı bo'lsin. Спасибо. O, yerda yana bitta ukam bor. Qo'yaman rosa. Qo'yib yuboravering. Hammaga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Siz qayerdan chiqdingiz, uka? Men Samaradan chiqdim, aka. Meni necha yildan beri taniysiz? 10 yildan beri, aka. Ne bo'lsin? Qiylangan yo'qmisiz? Ha? Qiylanmadingizmi? Komfortu, mana divan. Bu divan sharmanda uni oldi. Komfortda keldik-ku. Kelib turaverasizlar. O'tirardim, aka, siz uyga boraylik deb. Hammasi zo'r. Ya, mana odamlar maza qilib o'tirishibdi, qisqasi.